Jinoyatga jazo muqarrar. Ko'p holatlarda mahbuslarning chin pushaymonligi xatosidan to'g'ri xulosa chiqargani inobatga olinadi va insonparvarlik tamoyillari asosida o'rnatilgan talablarga ko'ra jinoyatni sodir etgan shaxslar shartli ozod etiladi. Namangan viloyatida ham sayyor sud o'tkazildi va unda 13 nafar mahbus muddatidan oldin shartli ozod etildi. Chin dildan pushaymonlik qilgan ishidan afsuslanish va to'g'ri xulosa chiqarish yana bir imkoniyat eshigini ochadi. Ozodlikdan cheklash jazosini o'tayotgan mana bu fuqaro O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi V bandi bilan sudlangan. Yangiqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida jazo o'tayotganlar qatorida u ham bor. 3 yil 9 oyga ozodlikdan mahrum etilganman. Mana endi bundan buyog'i xalqimizga, yurtimizga qo'limizdan kelgan xizmatni qilamiz. Bunda ishlari qaytib takrorlanmaydi. Navbatdagi fuqaro bo'yicha ham barcha hujjatlar to'plandi, kerakli tartibda o'rganildi. Axloq tuzatish ishlari jazosini olgan fuqaro Bektemir tumani sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismi bilan sudlangan. U ham bugun shartli ozod etildi. Xo'p, muddatimizdan shartli ravishda 9 oy oldin ozodlikka chiqdik. Boshqa qaytarilmaydi. Bundan keyin halol mehnat, chiroyli to'ylarni qilish orzu havasimiz bor. Yangiqo'rg'on tumani sudi tomonidan sayyor sud majlisi o'tkazilib, sayyor sud majlisida Yangiqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida jazo o'tayotgan 13 nafar nazorat ostidagi shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan jazodan shartli ozod etildilar. Bir nafar nazorat ostidagi shaxs mehnat qobiliyatini yo'qotganligi tufayli Jinoyat kodeksining 75-moddasiga asosan jazodan ozod etildi va aksincha bir nafar nazorat ostidagi shaxs sud tomonidan tayinlangan axloq tuzatish ishlari jazosini o'tashdan bo'yin tomlaganligi sababli tayinlangan jazo turi og'irroq jazo turiga almashtirildi. Bu borada hozirgi kunda probatsiya guruhi hisobida turgan nazorat shaxslar bilan, shartli ozod etilgan shaxslar bilan ham bundan buyog'iga jamiyatga foydali mehnat bilan shug'ullanish, tuzilishga o'tkazish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshiriladi. Shartli ozod etilganlar bilan ishlash, xususan jamiyatdan ajrab qolmasligi uchun tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda bandligini ta'minlash, ijtimoiy himoyasi borasida manzilli dastur asosida ishlar tashkil qilingan. Bu kun Xulker Ismoilova, Namangan.